Assalomu alaykum, aziz va qadrli Lifeus kanal obunachilari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Sizlarni yana biz bilan birga kanalimizda ekanligingizdan va g'oyatda xursandmiz. Kanalimizga birinchi bor kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Bugungi videomizda biz sizlarga velyur matosidan tikilgan Küz, kış ve bahar mavsumunda kişge doğru geledigen bir-biriden çıraylı en songi modadagi dvoykalarını takdim etişge karar kıldık. Bu dvoykalarımız tikuvchilarimiz icodida olingan. Ushbu dvoykalar fasonlardan foydalangan holda tikuvchilarimiz o'z mijozlariga çıraylı liboslar ve dvoykalar tikib berishlari mümkün. Telegram silkemizni ve telefon rakamımızını opisaniyada yazıp qoldirib boryapman. Qanday savol bo'lishdan qat'iy nazar, biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Qiziqtirgan savollaringiz, taklif murojaatlaringiz, xohish va istaklaringizni kommentariyaga ham yozib qoldirib boringlar. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirib borsangiz, navbatdagi videolarimizda obunachilarimizning xohish va istaklarini inobatga olgan holda siz xohlagan liboslarni taqdim etib boramiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, opisaniyadagi telefon raqamimiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Ko'rayotgan videongizning pastki qismiga tushsangiz, opisaniyani topishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli, eng so'nggi modadagi milliy va zamonaviy uslubda tikilgan liboslarni taqdim etib boramiz. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. Videomuzni oxirigacha tomosha qilganingiz uchun kattadan-katta rahmat deymiz. Sog'-salomat bo'linglar.